Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkilotining demokratik institutlar va inson huquqlari bo'yicha byurosining referendumni kuzatish missiyasi Toshkentda o'z ishini boshladi. Cheklangan missiya tarkibiga elchi Albert Yonson va uning o'rinbosari Lusinya Badalyan rahbarlik qilmoqda. Missiya tarkibi 10 nafar ekspertlardan, shu jumladan siyosiy, huquqiy, media hamda saylov sohasidagi tahlilchilar, uzoq muddatli kuzatuvchilar koordinatori, demokratik institutlar va inson huquqlari byurosi idorasi xodimlari va maslahatchilardan iborat. 28 mart kuni Markaziy saylov komissiyasida missiya a'zolari bilan uchrashuv bo'lib o'tdi. Uchrashuv chog'ida tomonlar o'rtasida samarali hamkorlikni davom ettirish bo'yicha fikr almashildi.